Xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan Buxoro viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazining yosh bemorlar uchun bayram tadbiri tashkil etildi. Ularga sovg'a salomlar, shirinliklar tarqatilarkan, ota-onalar va jajji qalb sohiblari o'zlariga ko'rsatilayotgan e'tibor va g'amxo'rlikdan benihoya mamnun bo'ldilar. Barcha shifokorlarga, hamshiralarga, tibbiyot xodimlariga juda ham rahmatimni bildirib qo'yaman. Chunki bolalarimga qilayotgan o'sha xushmuomalaliklar, qilayotgan o'sha har bir muolajalar natijasida bolalarimiz tuzalyaptilar. Bularning barchalariga rahmat aytamiz va bugungi o'tkazilgan bayram uchun ham barchalarga rahmat deb qolamiz. Xabaringiz bor, Qurbon hayiti munosabati bilan prezidentimiz tashabbusi bilan mamlakatimiz bo'ylab jami 10 ming nafar, Buxoroda esa jami 500 ga yaqin bolalarda bepul amaliyotlar amalga oshirilmoqda. Jumladan viloyat bolalar ko'p tarmoqli markazida ham 100 nafardan ortiq bolalarda ushbu xayrli ishlar davom ettirilayotgani ko'plab oilalarga haqiqiy bayram quvonchini ulashmoqda. Bayram munosabati bilan bolajonimiz shifo topadigan bo'ldi. Rahmat shu vaqf jamg'armasini tashkil etganlari uchun juda ham oilamiz nomidan minnatdormiz. Viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazini otorinolaringologiya bo'limida biz o'zimizni shu yerda yotgan bemor bolachalarni xursandchiligiga xursandchilik ulashish maqsadida o'zimizni arzimagan sovg'a salonlarimizni topshirdik. Prezidentimizning qarorlariga muvofiq biz 6 nafar bolalarni vaqf fondi orqali o'z bo'limimizga jarrohlik amaliyoti uchun yotqizdik va ertaga bularni chuqur tekshirib va yuqori texnologik jarrohlik amaliyotini bajaramiz. Sog'lom bola sog'lom kelajak demakdir. Shu boisdan yurtimizda ona va bola salomatligini mustahkamlash davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. Ayni bayram kunlarida esa boshqa bolajonlar kabi bemor bolalar holidan xabar olish, ularga bayramona kayfiyat ulashish tadbirlari davom etmoqda.